Hammaga assalomu alaykum. Assalomu alaykum Mahmud Uz kanali obunachilar, ashaddiy chorva ishqibozlari, akalar, ukalar. Hafta kuniga payshanba 2026-yil 20-avgust sanasiga Andijon viloyati Asaka tumani Asaka O'zbekiston chorva bozoridan ma'lumotlarimizni berishni boshlab oldik. Alloh qodir qilganicha, qo'llarimizdan kelganicha sizlarga manfaatli, foydali videolar qilib berishga harakat qilamiz akalar. Hayvonlarimizni ma'lumotlari sizlarga manfaatli, foydali bo'layotgan bo'lsa, kanaldagi videolarni kuzatayotgan bo'lsangiz, bitta-bittadan layklarni bosib, kanaliga obuna bo'lmasdan kuzatayotgan akalarimizga obuna bo'lib qo'yasiz degan maslahat beramiz. Chunki shunaqangi foydali ma'lumotlar, hayvonlarimizni ma'lumotlari Mahmud kanalida berib borilyapti. Duoda, поддержка da bo'lib tursanglar, Xudo xolasa, ma'lumotlarimizni yosh ijodni ovozlarimizni ma'lumotlardan boshlab bordik akalar. Hop, akalar, mollarimizni bo'ylarini bir qator aytib qo'yamiz. 1 metr 1.5, 1.10 ga yaqin mollar Xudo xolasa. Aka, hormanglar, charchamang. Sizlardanmi aka mollar? Akamizdan bu yoq. Ukamizdanmi? Mana bu yoq ham. Bo'ldi, aka. Hop, akalar, mollarimiz orqa ketlari. O'tavering aka. Hozir akamiz ozgina ish qilyapti ekan, ma'lumotlarni olishga harakat qilamiz aka, Xudo xolasa. Aka, mollar sizlardanmidi? Salom aka. Egalari bormikin? Aka, sizlardanmi mollar? Ma'lumotlarni olsak bo'ladimi aka? Aka, nechi puldan boshlandi mollar mana shular? 26dan deyapmiz. 26 dan. Nechi pulgacha mollar bor aka? Hammasi bir xil aytilyapti. Akalar 26 milliondan xayri kam bor deb aytilayotgan mollarimiz soni ko'p ekan. Xudo akalarimizni. Aka, telefon nomerlar beraveramiz qiziqqanlarga. 97 lik 338 338 98 98 88. 88. Akalar, aytilgan nomerlarga telefon qilgan ma'lumotlar akamiz o'zidan olinadi, onlayn savdolar bor. Ustida gaplasha olamiz. Kelishiladigan joylari bor, Xudo xolasa aka. Dastlabkilar chiqyapti aka. Dastlabki O'zbekiston. O'zbekiston bo'ylab. Bozorlarni bersan aka. Hop. Keyingi ma'lumotlarga o'tib olamiz akalar, Xudo xolasa. Orqa ketlari balandidan yaxshisidan ko'rsatadi, Xudo xolasa. Mana ko'kidan bor, olasidan bor, qorasidan bor. Simentalga simishim variantlari ham bor akalar. Aka, assalomu alaykum. Hormanglar, charchamayapsizlarmi aka? Aka, charchamayapsizmi? Oqbozordan bu yoq, ha? Nechi puldan boshlayapti narxlarimiz aka? Aka, narxlar 21,5 milliondan 26,5 million. 21,5 dan 26,5 milliongacha. Mollar sog'lomligi aka? Bir hafta sinov. Bir hafta sinovlarada. Qiziqqanlarga telefon nomerini beraveramizmi aka? 93lik. 93lik 718 718 0044. 0044. Akalar, aytilgan nomerlarga telefon qilgan ma'lumotlar akamiz o'zidan olinadi. Onlayn savdosi bor. Dastlabkisi ham bor, Xudo xolasa. O'zbekiston bo'ylab. O'zbekiston bo'ylab muammo bo'lmaydi ekan. Bozorlarni bersan aka. Xo'p. Keyingi ma'lumotlarimizni boshlab olaveramiz akalar. Aka, hormanglar, sizlardanmi mollar aka? Son nechta ekan? 12 ta. Ha? Qoradan boshlanyaptimi aka? Mollar bir hafta sinashga beriladi beshtisiga aka. Narxlar nechi puldan boshlandi aka? Oldilar 24,5dan deyapti. Qoradan boshlanyapti. 24,5 dan. Bu yoq kichikroqlarchi aka? 18 19 ashim. 18 milliondan 24,5 milliongacha mollarimiz bor. Qiziqqanlarga telefon nomer beraveramizmi aka bularga? 91lik. 91lik 486 486 88 88 66. Akalar, aytilgan nomerlarga telefon qilib qolgan ma'lumotlari akalarimizni o'zidan olinaveradi. Onlayn savdosi bor. Aka, dastlabki chiqyaptimi? Vodiyga chiqaveradi, muammo bo'lmaydi. Bozorlarni bersan, aka, charchamanglar. Kichkintoylardan, tom-tomlardan ko'rsatamiz akalar. Bo'ylari 1 metr atrofida, 1 plus minus o'ynaydi. Aka, hormanglar. Sizlardan emasmi? Sizdanmi? Nechta to'rovmi? To'rova. Bitta angusimiz bor, gibrid. Angis nechi pul deyapmiz? 23 kami. 23 kami bor. Qolgan chovchi. Joyi 18 ham beradi. 18 dan xayri kami ham bor, xudo xolasa. Beramiz. Mollar sog'lom. Ha. Yeb bichisiga bir haftasini oshiradi. Telefon nomerlar beramizmi qiziqqanlarga? Beramiz. Ayting. 88 88lik 873 873 28 28 12. Akalar aytilgan nomerlarga telefon qolgan ma'lumotlari akalarimiz o'zidan olinadi. Onlayn savdolari bor. Dastlabkasi bormi? Bor aka. Chiqaradi. Vodiyga chiqyaptimi? Xo'p. Tog'ga kelishlaradi. Bozorlarda bersin, charchamanglar. Bularchi, bular ham sizlardanmi? Bular narxlari-chi? 25 ta nechta? Motorova. Akalar aytilgan nomerlarga telefon qilib, bulardan hozir ko'rsatgan mollarimizdan bo'ylari sal 5 metr, 5 santimetr, 10 santimetr plyus minusda balandrog'iga qiziqqanlarga telefon nomerlari qoldiring, telefon qilinaveradi. Onlayn dastlab savdolari bor, dastlabki xizmatlari vodiyga muammo bo'lmaydi, Toshkentga, tog'ni iyag'iga kelishiladi, xudo xolasa. Bozorlarni bersin. Qo'shdim aka bularni ham. Navbatdagi mollarimiz. Aka sizlardanmi chindan aka? Sizdanmi aka nechta? Motorova. Nechi pul deyapsiz bularni aka? 20 milliondan xayri kami ham bor ozgina. Mollarni bir haftasini ichiga berilaveradi, yer bichisiga. Telefon nomerini aytamiz, necha qiziqqanlarga? 95lik 211 55 14. Akalar aytilgan nomerlarga telefon qilib qolgan ma'lumotlar akamiz o'zidan olinaveradi. Onlayn savdosi bor. Dastlabki chiqami aka? Vodiyga chiqaradi, muammo bo'lmaydimi? Bozoringiz bersin aka, charchamanglar. Xo'p. Kichkintoyroq variantlaridan akalar. Bo'ylari 1 metrga yaqin, 1 metrdan balandroqlari ham bor. Plyus minus o'ynaydi akalar. Mollarni ko'rib ko'rasiz akalar. Mollar to'qoli ham bor ekan akalar, Qirg'izistonning mollari, Sveti ham bor orasida. Bitta Avlikol ham bor ekan orasida akalar. Aka sizlardan mollar? Egalari bormiki? Mana boyagi go'zalni. Akalar mollarimizni egalarini qidirib topa olmadik. Keyingilarga o'tib olamiz akalar. Navbatdagi buqalarimizni, novvochchilarimizni ma'lumotlarini egalaridan olishga harakat qilamiz endi. Bular ham bo'ylari 1 metr plyus 1.5, yo bu yog'i plyus minus 10 akalar. Hali mana mollarimiz endi kirib kelgan bozorga. Mollarni joylashtirib bog'lashyapti akalar. Kichikroq ham bor ekan akalar, 1 metrga yetmagan 90 plyus atrofida bo'ylari. Aka hormanglar, charchamayapsizlarmi? Kichikroqni nechi pul deyapsiz aka mashina? 13 milliondan, ha? Bu yog'i balandroqmi aka? 13 milliondan 18 milliongacha mollar bor. Yeb ichisiga bir haftasini oladi. Telefon nomeri aytamizmi aka bularga? 93lik 196 77 27. Akalar aytilgan nomerlarga telefon qilib qolgan ma'lumotlari akamiz o'zidan olinaveradi. Onlayn savdosi bor. Aka dastlabkasi muammo bo'lmaydi vodiyga. Bozorlarni bersin aka. Keyingi ma'lumotlarga o'tamiz akalar. O. Mollarimiz har doimgidek kichikroqlardan mana shu 1 metrga plyuslari 1.5 atrofida bo'ylari akalar. 5-6 oylik bo'zaylar akalar. Akalar, assalomu alaykum, bormanglar, charchamayapsizlarmi? Necha puldan boshlayapmiz? Narxlarimiz aka chekadami sutligimi? 15,5dan boshlab 19,5gacha. 15,5 milliondan 19,5 milliongacha mollarimiz bor ekan akalar, har xil razmerda. Bo'ylari 1 metr plyusdan boshlangan, bu yog'i 1.10 plyusgacha chiqaverar ekan. Yeb ichisi bir haftasini ishga berilaveradi. Telefon nomerlar qiziqqanlarga beraveramizmi? 99lik 99lik 790 790 76 88. 76 88. Akalar, aytilgan nomerlarga telefon qilib qolgan ma'lumotlarni akalarimiz o'zidan olinaveradi. Onlayn savdolari bor, dastlabki xizmatlari bor degan muammo bo'lmaydi. Bozorlarda bersin aka, charchamanglar. Navbatdagi mo'jalarimizning ma'lumotlari akalar. Sizlardan emasmi aka? Aka. Aka hormanglar, charchamayapsizlarmi? Sizdanmi aka mollar? Ha, bittami? Bu mollarimiz egalari yo'q ekan akalar. Xo'p, mana shu mollarimizni egalari bo'lsa, endi ma'lumotlarni olamiz akalar, Xudo xohlasa hozir. Kichkintoylari ham bor ekan akalar, 1 metrga yetmaganlari, sal balandroqlari. Egasi bormikin? Akalar, mana shu oladan buyog'ini egasini topa olmadik. Mana shu qizildan buyog'i 5 tane egasini topdik, Xudo xohlasa. Qizil, ola, yo'lbars, qora, keyin yana bir balo ranglikdan akalar. Narxlarni necha pul aytyapsiz ekan, Mustafa? 17 18 a? Ha, bu ikkovi 17, uchovi 17, ikkovi 18 a? Bularni yeb ichishga bir hafta sinashga berilaveradi. Telefon nomer beramizmi qiziqqanlarga? Ayting. 94 249 0068. Akalar, aytilgan nomerlarga telefon qilib qolgan ma'lumotlari Oshtog'am o'zidan olinaveradi. Onlayn savdosi bor. Dastlabkasi chiqyaptimi Oshtog'am buni? Ha, dehqonchilik. Akalar, dehqondan mol, Xudo xolasa. Telefon qilsa, kelishsa, kelib olib ketishaveradi, ha? Bozoringizni bersin, Oshtog'a. Hoppa. Navbatdagi mollarimizni ma'lumotlari. Kichikroq variantlardan o'sha 1 metrga plus 1.5, 1.10 atrofida. Aka, sizlardan ham mol? 5 tami? Chekadan 5 ta? 5 oldi. Chekadan necha pul aytyapsiz sizlar? 21 21. Bu yoqlar-chi? Hammasiga 21. Ha, hamma bir, hammasi 21. 5 oldi. Harikami ham bor, Xudo xolasa. Ayri bor. Mollarni sinashga beriladi bir hafta kimga? Bir haftaga pulini avval yedirib ko'rib keyin beradi. Bir hafta sinab turib, akalar yedirib ko'rib, yesa ichsa, keyin pul berilaveradi deb aytilyapti. Telefon nomerlari qiziqqanga beramiz. 93lik 412 412 54 54 90. Akalar, aytilgan nomerlarga telefon qilgan ma'lumotlari akalarimiz o'zidan olinaveradi. Dastlabkilari muammo bo'lmaydi. Vodiyga chiqaveradi. Odaji bersin aka, charchamanglar. Xo'p, chegin ma'lumotlarga o'tib olamiz akalar, Xudo xolasa. Xo'p, akalar, navbatdagi novvoshchalarimiz yosh ko'chatlaridan ko'rsatishda davom etamiz. Bo'ylari 1.5 plus 1 metrdan balandroq bo'lgan mollar akalar. Orqa ketlarini ko'rib ko'rasizlar. O'ta go'zal holatda. Assalomu alaykum. Hormanglar, aka, charchamayapsizlarmi? Hammasi sizlardanmi aka? 8 ta. Necha pul aytilyapti narxlar aka? 13,5 milliondan 17,5 millionga narx aytilyapti ekan. Mollar sog'lom, bir xato sinashga berilaveradi, Xudo xolasa. Telefon nomerlar qiziqqanlarga beramizmi aka? Ayting. 91lik 875 37 37. Akalar, aytilgan nomerlarga telefon qilib qolgan ma'lumotlari akamiz o'zidan olinaveradi. Onlayn savdolari bor. Dastlabkasi ham chiqyaptimi aka buni? Vodiy bo'ylab dastlabkilari muammo bo'lmaydi ekan. Bozorlar bersin aka, charchamanglar. Keyingi ma'lumotlarga o'tamiz, Xudo xolasa akalar. Xo'p, shu yerda ma'lumotlarni olamiz. Hozir o'tib olsak bo'ladi, yo'l to'silib qolibdi akalar. Oq quloq, oq tumshuq so'ragan, shved so'raganlarga. Shved bo'zalarimiz. Qoshtaqa telefon qilsa ham sotaveramizmi telefonni ham? Telefon ishlatmaymiz. Telefon nomerlari yo'q ekan akalar. Ota telefon qilsa ham sotaveramizmi telefonda ham? Telefon qilsa ham sotaveramizmi? Sotaveramiz, a? Ko'rmishlar akalar, Xudo xolasa orqalari. Bu kichkintoy nechi pul aka? 11,5 deyapman, kami bor. 11,5 million kami bor. Ikkovichi? 14,5 dan kami bor. 14,5 dan kami bor. Kami bor. Mollar mollar sog'lom, bir hafta sinashga Bir hafta beraveradi, Xudo sinashga xohlasa. beraman uka. Telefon nomerini ham beramizmi? 91lik. 91lik. 618 51 52. 618 51 52. Akalar aytilingan nomerlarga telefon qilib qolgan ma'lumotlari Hosh tog'amiz o'zidan olinaveradi. Onlayn savdosi bor. Kelishilsa dastlabki qilib beriladimi? Beramiz, beramiz. Qilib berilaveradi. Vodiyga chiqaveradimi? Ko'radi. Bozoringiz bersin Hosh tog'a, charchamanglar. Xo'p, chiroylilardan ko'rsatamiz akalar. Telefon qilishsa ham sotaveramizmi aka buni? Nechi puldan boshlanadi narxi? Uchovimi? Yo'q, kattarog'ichi? Ikkov, ha? Akalar, ukamizda moli ikkita, beshta ekan, ikkoviga 15 15,5 dedingizmi? 15,5, bular 12,5 mi? Akalar, novvoschilarimiz 12,5 milliondan kichikrog'i, bunisi 15,5 milliondan xayrikam bor deb aytilyapti. Mollarni bir hafta sinashga berilaveradi. Ha? Telefon nomeri aytamizmi? Ayting. 93lik. 583 36 37. Akalar aytilgan nomerlarga telefon qilib qolgan ma'lumotlari ukamiz o'zidan olinaveradi. Onlayn savdolari bor. Dastlabki qilib berilaveramiz kelishilsa vodiyga. Bozoringiz bersin, charchamanglar. Xo'p, akalar, keyingi ma'lumotlarga o'tamiz, xudo xolasa. Xo'p, akalar. Akalar, mana shu mollarimizni egalari telefon nomerini berishsa, telefon nomerida ham sotaveramiz deyishsa, ma'lumotlarni olamiz xudo xolasa. Xo'p. Bo'ylari akalar 1 metrga yetmagan 90 plyus. Agar telefon qilishsa ham sotaveramiz mollarni. Uyda bor yana. Uyda bor xudo xolasa. Nechi pul deyapsiz aka bularni? Bu nechi pul mana shu ikkovi? Hozir buni ikkoviga 22 million berishyapti. 11 milliondan. Ha, 10ga 12. Mo'ch 12ga 10. Ha, bular 11 dan, bular 12 dan, ha? Aytilishichi. Nechi pul aytyapmiz buni? Aytilishicha balandroq oladi. Asha aytib ketaylik aka. Uyda bor kattalari 15 million, 20 milliongacha bor. Har xildan bor. Nechi pul deyapsiz o'zi aka buni? Ba'zidan ham shu deylar. Narxini ayting shuni aka. 14 million. 12 million savdo beryapti. Hari kami bor 12 million bozori bo'ldi. Bularnichi? Bunga 13,5 beryapti. Aytilishi. Yo'q, savdo beryapti. Yo'q, siz nechi pul deyapsiz buni? 15 million. Bungachi? 12 million. Mollar sog'lom. Bir hafta sinash oladi. Qiziqqanga telefon nomeri beramizmi aka? Ayting. 99lik 020 020 75 58. 75 58. Akalar aytilgan nomerlarga telefon qilib qolgan ma'lumotlar akamiz o'zidan olinaveradi. Akamizni uyida eng kichkina moli shu ekan, bundan iyag'i kattalari ham bor ekan. Xohlagan razmeri chiqaverar ekan, xudo xolasa. Dastlabkasi chiqaveradimi aka? Ha, dastlabki qilib beramiz. Vodiyga chiqaveradi. Vodiy bo'ylab dastlabki qilib beramiz. Bozoringizni bersin aka, charchamanglar. Xo'p. Navbatdagi shvetimizni ma'lumotlarini akalarimizdan olishga harakat qilamiz akalar. Mol o'tyapti akalar, hozir o'tib olsa. Aka telefon qilsa ham sotaveramizmi buni? Qaysi birini? Qaysi biri sizdan? Qarab qo'y nimaga? Ha, Hosh tog'a, telefon qilsa ham sotaveramizmi buni? Sotamiz. Sotilmasa sotamiz, xudo xolasa. Nechi pul aytyapmiz bular to'rovini? Bir xil aytilyaptimi hammasi? Mollarni bir hafta sinashga berilaveradi. 17 milliondan xayri kam bor deb aytiladigan to'roviga akalar orqa kapotlarini ko'rib ko'rasizlar. Mollarimiz xudo xohlasa liniyalari ham bor. Telefon nomeri aytamizmi qiziqqanlarga? 90lik 769 03 15 mi? Akalar, aytilgan nomerlarga telefon qolgan ma'lumotlari Hosh tog'amizdan olinaveradi. Onlayn savdosi bor. Agar bozorlari bo'lmasa, telefon qilishsa, kelishilsa, dastlabki chiqaveradimi? Chiqaramiz, xudo xohlasa. Bozoringizni bersin aka, charchamanglar. Pasportigacha bor aka, kredit olsa ham bo'ladi. Pasportdan olishdi, xudo xohlasa bular ha. Xudo xohlasa aka, pasportlari ham bor ekan. Ikkita Eston variantiga qizilganlarga ma'lumotlarni olamiz. Aka, telefon qilishsa ham sotaveramizmi buni? Bozor sotilib ketib qoladi. Bozoringiz bersin aka, charchamanglar. Akalar, xudo xohlasa yosh novvozlarimizni ma'lumotlarni qo'ldan kelgancha, Alloh qodir qilganicha sizlarga foydali, manfaatli qilib yetkazishga harakat qildik. Bitta-bittadan layklarni bosib, duoda поддержка da bo'lib tursanglar, keyingi ma'lumotlarga o'tib olamiz, xudo xohlasa akalar.